O'zbekistonda vazirliklar boshchiligida majburiy mehnatga qarshi keng kampaniya olib borilayotganini kuzatish mumkin. Biroq joylardagi ayrim hokimlar bu cheklovlarni aylanib o'tayotgani haqida xabarlar bor. Paxta terishga majburlashlar yangicha ko'rinishda davom etmoqda. Demak, Andijondan olingan xabarlarga ko'ra, viloyat hokimi majlislarda odamlarni yoppasiga paxtaga chiqarish haqida gapirmayapti. Lekin byudjet ishchilari paxtaga qo'shtirnoq ichida o'z ixtiyori bilan chiqmoqda. Yangi usulga ko'ra, davlat korxonasi xizmatchisi paxta kampaniyasi davomida mehnat ta'tili oladi. Agar ta'tilini oldin olib qo'ygan bo'lsa, o'z hisobidan yana bir marta ta'tilga chiqadi. Bu vaqt davomida esa u paxta dalasida paxta teradi. Muhim tomoni, o'z hisobidan ta'til olsa ham, bu xodimlarning maoshi qirqilmaydi va oyligini to'liq olish mumkin. Biz bilan gaplashgan davlat korxonasi mas'ulining aytishicha, kimdir bu xodimlardan ish vaqti dalada nima qilib yuribsizlar deb so'rasa, mehnat ta'tilidamiz deb javob beradi. Lekin ta'tildagi odamga nima uchun oylik berilayotganini hech kim kelib tekshirmaydi. Shu kecha kunduzda Andijon viloyatidagi ichki ishlar xodimlari, gaz korxonasi va yo'lsozlar kabi davlat tashkiloti xodimlari paxtaga chiqarilmoqda. BBC manbasining aytishicha, ayrim xodimlar bu kabi munosabatdan rozi bo'lib paxtaga chiqmoqda. Jon jon deb paxtaga ketaman, chunki ish ko'p. Yildan yilga bosim oshayapti. Innovatsion rejalar ko'p, lekin ularning moliyalashtirish manbai yo'q. Shunga hokimiyatdan bosimlardan qochib, hamma paxta dalasiga suvorishyapti, deydi BBC manbasi. Uning aytishicha, bu yil paxta hosili yaxshi bo'lmagan va joylarda har yil bo'lgani kabi qo'shib yozishlar boshlanib ketgan. Ishini tashlab ketolmaydigan gazchilar esa Andijonda 10 kunga 250 ming so'mdan ayol teruvchilarni topib, o'rniga tashlab kelayotgani haqida xabarlar bor. Farg'onadan olingan xabarlarga ko'ra, ayrim mas'ullar yakka tadbirkorlarni paxtaga chiqish yoki o'rniga odam topishga majburlamoqda. Lekin bu ommaviy tus olmagan. Bolasi uchun davlatdan nafaqa oladigan ayollar majburiy tarzda paxtaga chiqmoqda. Ularni birov chiq deb majburlamaydi. Lekin yetishmovchilik va paxtaga berilayotgan yaxshi narx ularni bolasiga qarash o'rniga dalaga chiqarmoqda. Bu ham majburlashning bir ko'rinishi aslida, deydi farg'onalik suhbatdoshimiz. Vodiyda u yoki bu ko'rinishda paxtaga majburlash kuzatilayotgan bo'lsa-da, boshqa viloyatlarda paxtaga chiqarish o'tgan yilgidek ommaviy tus olmaganini kuzatish mumkin hozircha. Navoiyda hatto tadbirkorlar ham paxtaga chiqish yoki yordam berishga majburlanmagan. Jizzaxda ham ommaviy safarbarlik yo'qligini kuzatish mumkin. Joylardagi ayrim mas'ullarning tashabbusi esa vazirliklarga shikoyat qilinmoqda va jazoga tortilmoqda. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi bir hafta ichida 110 dan ortiq bu borada murojaat kelib tushganini aytgan. Kasaba uyushmalar federatsiyasi ham ijtimoiy tarmoqlarda paxtaga odamlarni majburlash holatlari bo'yicha xabar berishga faol chaqirmoqda. BBC bilan suhbatlashgan faolning aytishicha, bu kabi chaqiriqlar va ommaviy safarbarlikka jalb qilmaslik yomg'ir mavsumi boshlanguncha bo'lishi mumkin. Yomg'ir mavsumi boshlanib ketsa, davlat paxtaning sifati tushmasdan terib olish uchun yana ommaviy safarbarlikni e'lon qilishi mumkinligi aytilmoqda. Chunki hozircha O'zbekistonda paxta yetishtirish va uni terib olishda bozor munosabatlari to'liq shakllantirilmagan.